Assalomu alaykum, Suv tarafdorini kuzatuvchilar va kanalimizga yangi kirgan mehmonlar, qalaysizlar, charchamayapsizlar. Mana bugun biz Namangan shahri Hasanobod avtomashina bozoridamiz. Bugun sizlarga Matiz hamda Tikolar narxnomasini birma-bir ko'rsatib boramiz. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalimizga yangi kirganlar pastroq obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib, har bir chiqarilgan videolarimizga layklarni bosib turinglar. Iloji bo'yicha sizlarga sifatli videoroliklarni tayyorlashga harakat qilamiz. Instagram hamda Telegram ijtimoiy tarmoqlarimizga ham o'tib obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Mashina olishingiz hamda sotishingiz imkoniyati mavjud. Bizga aloqaga chiqib olasizlar, reklama xizmatlarimiz ham bor. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yganmiz. Telefon qilib bemalol bog'lanishingiz mumkin. Biz videoligimizni boshladik. Ana aziz obunachilar, 2000-yil ishlab chiqarilgan Tiko avtomobil, ko'rishingiz mumkin. Kraskasi qayta tuzalgan. Kraska mashkirlovda. Mashkirlov qolgan joylar toza. Toza. Aha. Mashkirlov polnada. Ha. Udari yo'qmi? Udari yo'q. Choklar butun. Choklar butun va o'tkazgan. Gaz, propan, benzin. Kraska rangini. Yumshoq bo'lon, bola holatlari yaxshi holatda. Benzin propanmi? Ha, benzin propan. Nechtalik propani? 20 kilo ketadi, kilolab tursa. Aha. Ko'rishingiz mumkin, yurganiz 370 ming. 370 ming turibdi. Holatlari, magnitofonlarni ham yaxshidan o'rnatdi, yillarim. Chiqolani kiydirib, chiroqlar qarab qo'ygan, orqalariga tonirovkalar urilgan, orqa taraf holatlari, chetgalar uchun mana. Gaz baloni bor mana. Orqa holatlari ham yaxshi holatda. Mana Pioneer Kenworth original magnitofonlari. Mana propan tabletkalar bor. 48 talikmi aka? 20 30 talimi? Shu 30 ta. 30 talik a? Ha, 30 tal bo'lsa. Telefon bo'lonlari bor. Benzin propan harakatlanadi. Ha, harakatlanaveradi. Dvigatellarni ham qator ko'rsatib o'tamiz. Motor xadovoylarda xarajat qanaqa? Yo'q, xarajat yo'q. Xarajat motor yaxshi, zo'r. Rasxod yo'q. Suspensiyalarni ham qator ko'rsatib o'tamiz, ona choklari. Choklar butun. Ko'rishingiz mumkin, ko'rib o'zingiz baho beraverasiz. Xarajat yo'qlar, o'chiyat yo'qmi? Narxi bu narxi? Narxi 3000 deyapman. 2100 ga berganim yo'q. 3000 dollar so'ralyapti. 2100 ga savdosi bo'ldi, sotilmadi-da? Sotilmadi. 2100 dan ozmos qo'shsa barakasi bo'ladi, xudo xolasa. Xudo xolasa, bo'ladi. Naqdga ham faqat? Naqdga. Telefon raqam? Telefon raqam 94lik 905-9019. Ka aloqaga chiqarasizlar, agar mashina ma'qul kelsa. Mana aziz obunachilar, 1997-yil ishlab chiqarilgan Tiko avtomobil, ko'rishingiz mumkin. Kraskalari qanaqa aka buni? Fonni bo'lgan. Fonni bo'lgan, tashqida oldi orqalari qanaqa? Yaxshi. Orqalari yaxshi-da? Yaxshi. Yaxshi deb o'tirchatib ko'rib, o'zingizlar tekshirib. Zavodskoy bo'lgan, ko'rishingiz mumkin. Bola holatlari o'rtacha holatda, orqalariga tonirovkalar urilgan. Salonlari mana. Chiqollarni kiydirib qo'yilgan, yurgani 284 ming uzun yurgani aka? Uzun yurgani. Uzun holat port yurgan deb o'tirchatdi. Qancha aloqadan? Narxini aytmanglar aka hali. 1400 ga berilmadi. Faqat benzinmi aka yo'q? Qo'rg'on rayonidan. Qanaqa? Benzin. Faqat benzin a? Benzin. Oldilari, orqa, oldi orqalari yaxshi bo'lib o'tadi. Dvigatelni ochib bersa aka. Kaputini. Ha, motor holatlari ichidagi hali uchun mana. Motor zo'r. Aha. Ustunlari motor xadovoylarda xarajat xadovoy bo'lgan bir oyon bir oy xadovoy yangi qilib qo'yilgan a xarajati yo'q a yo'q ko'rib mashina ustida keyin narxni olsinlar yanada kelishib narsa qilinglar qilishinglar u narxicha buni bo'ladigani 16 ga berib yuboramiz 1600 da 16 million yo'q 1600 1600 dollarga axsanaga berib yuborlar deb o'tishyapti Na kamiga yo'qmi aka o'zmi? Kelishamiz. Kelishadigan joyi bor, a? Bor. Ha, 1200, 1300 laga ham bitadimi aka? Yo'q, unga bitmaydi. Bunda acha balaroq. Hozir 1400 ga berilmadi. Variant bor deydi. Variant qilib beramiz. Variantga o'zmozga kelishsa bo'ladi. Telefon raqami aka? 94lik.
Aytori. 065. Aha. 0566. Gel oğay çıkıyoruz. Lagar moşuna makul kesin.